Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin, seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehle. Ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. Birahmetike ya erhamen rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem cemaat, aziz biraderler. Hemen gizge malum bu ay, Rabiyel Avval ayı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tevellüt topken ay. Mescidimizde sirat barası da sohbetler utkızılıp durdu. Düşenbe, peyşenbe külleri şomdan kegen bu sohbetlerge. Yurtimizne ulamaları, ustozlarimiz kelib sirat bobida sizlarga bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni taqdim qilib turishibdi. Alloh taolo bardavomligini ta'minlasin. Bugungi kungi ma'ruzamiz, bugungi kungi mavzuimiz olamlarga rahmat bo'lgan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam deb nomlanadi. Bu borada ana shu sirat suhbatlarida ustozlarimiz taraflaridan ko'plab ma'lumotlar berildi. Men ham bugun Allohni yordami ila sizlarga qo'ldan kelganicha ba'zi bir takror ma'lumotlar bo'lsa, ba'zi bir yangi ma'lumotlarni ham berishga harakat qilaman. Alloh taolo bu suhbatimizni, bu majlisimizni hammamiz uchun manfaatli bo'lishligini nasib aylasin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam butun olamga, butun olamlarga rahmatlilari bu hammamiz biladigan bir sallallohu alayhi va sallamni xos bir alomatlaridan u kishini Alloh taolo butun olamlar uchun rahmat qilib yuborganini o'zi Qur'oni Karimda bayon qilib Istaidu billahi va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin deb marhamat qilgan. Biz seni bütün olamlarga aynan rahmat qilib yubordik. Yuborganmiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni rahmat qilib yuborilganliklari faqat insoniyat uchun emas, balki boshqa olamlar uchun, jamoat olami, hayvonot olami, hamma olamlar uchun u kishi rahmat qilib yuborilganlar. U kishini rahmat qilib yuborgan zot Arhamur Rohimin Alloh taolo rahimlilarni eng rahmatlisidir. O'zi yuborgan payg'ambarni ham sallallohu alayhi va sallamni olamlar uchun rahmat qilib yubordi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni rahmat qilib yuborilishlari haqidagi siyratlari, hayotlaridagi misollarni keltirar ekamiz. Ulamolarimizdan ba'zi birlari u kishi hatto tug'ilishlardan oldin ham rahmat bo'lganliklarini aytib o'tishadi. U zot sallallohu alayhi va sallam onalarini qornidaliklari paytlarida 8 oyga to'lgan vaqtlarida hammamizga ma'lum fil hodisasi bo'lgan. Abraha Makkaga Ka'bani buzaman deb kelgan. Abraha o'zi nasroniy dinida bo'lgan. Quraysh ahli, Makkani ahli Quraysh butparast bo'lishgan. Agar bir taroziga solinadigan bo'lsa, nasroniy dini buzilib ketgan bo'lgan taqdirda ham asli samoviy din bo'lgan. Qurayshliklar butparast, mushrik xalq hisoblanishgan. Lekin Alloh taolo payg'ambarimizni ana shu mushrik Qurayshlar uchun ham rahmat qilib qo'ydi. Abraha bostirib kelganda hammalarga ma'lum o'sha fil voqiyasi yuz berdi. Yer bilan yakson bo'ldi. Albatta, buni sababi birinchisi Allohning bayti Ka'batulloh. Ka'bani muqaddasligi, Alloh taolo Ka'ba o'zini uyini himoya qilganligi bo'lsa, ikkinchi sabab payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hisoblanadilar. Demak, u kishi hali tug'ilmasdan turib bu dunyo uchun, olamlar uchun rahmat bo'lganlar.
Bu kişinin yaşlılarını hem koruyduğum basak, bana babaları Abdülmuttalib vefat kılıyıpkenlerde, amakileri, yani uzlarının oğulları Abu Talib'ni çakırıp, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni o kişiye topşırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yetimiydiler. Abu Talib o kişinin ailelerine kabul kılıp, karamalarına aldılar. Abu Talib'ni farzantları kubbuga. Rivoyatlarda kelishicha ana shu farzandlari o'zlari jamlanibmi yo alohida alohida ovqat yeyishsa to'yishmas ekan. Illo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular bilan birga bo'lsalar hammalari to'yishar ekan. Shuning uchun Abu Talib farzandlari ovqatlanishmoqchi bo'lsa, taomlanishmoqchi bo'lsa to'xtab turinglar derkanlar. Muhammad kelsin derkanlar. Payg'ambarimiz o'tirgan dasturxonda hammalarda to'yib turib ketishar ekan. Bir idishda sut bo'ladigan bo'lsa, ana shu sutni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshlab ichsalar, o'sha butun farzandlari to'yib ichadigan bo'lsa ham yetar ekan. Aslida o'zi o'sha sutni bitta odam ichsa to'yadigan darajada bo'lmasa ekan. Ya'ni rahmatlilari ana o'sha Abu Talibni oilalaridagi farzandlariga ham rahmat bo'lib keldilar. U kishi yetim bo'lganlar, arablarning odati bo'lgan, hammamizga ma'lum. Bola kuchli bo'lib o'sishi uchun ana shu arab tilini yaxshi o'rganish uchun sahroga berishgan bolani emizishga. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bu haqidagi qissani ko'pchiligimiz eshitganmiz. Halima Sa'diya Makkaga tushadilar. U kishi kelishlaridan oldin holatlari shunaqa bo'lgan ekanki, uylarda yeydigan narsalari bo'lmagan ekan. Juda qiynalgan ahvolda bo'lgan ekanlar. Kechqurun bolalari ochlikdan yig'lab uyquga ketar ekan. U kishi o'sha o'zlarining qabilalaridagi ayollar bilan birgalikda Makkaga tushib, Makkadagi o'sha shahardagi boylarni bolasini bir mablag' evaziga emizib berish uchun, olib chiqish uchun tushdilar. Tushganlarida minib tushgan eshaklari urg'ochi eshak bo'lgan ekan. Shunaqa zaif bo'lgan ekanki, umuman bir joyga yetib olish qiyin bo'lgan ekan. Minib chiqib ketganlarida bu mana Makkaga yetkazarmikin, yo'qmikin degan holatda bo'lgan ekan. Keldilar. Endi hamma o'sha o'ziga bir birorta odamni bolasini olib, uni pulini olib emizib berish uchun bola tanladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'sha kelingan ayollarni hammasiga taklif qilindilar, lekin ular olishmadi. Sababi u kishi yetim edilar. Otalari yo'q edi. Va bu otasi yo'q, yetim bolani olsak bizga qancha pul berardi deb hech kim olmadi. Hattoki Halima Sa'diya ham olmadilar. Lekin oxirida shunaqa holat bo'ldiki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan boshqa bola qolmadi. Halima Sa'diya o'zlari uylarida haligi nochor holat, bolalari och, o'zlari och, hatto bolalarini emizgan sutlari ham yo'q holatda bo'lganlar. Noilojlikdan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni oldilar. Olganlaridan keyin ko'kraklari sutga to'lib Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ham o'zlarini bolalarini ham emizib to'ydirgan ekanlar. Qaytishda haligi minib kelgan eshaklari shunaqa yurgan ekanki, sheriklari hayron bo'lib qolishgan ekan. "Voy, to'xta, to'xta Halima, biz senga yetib olaylik" degan darajada bo'lgan ekan. Ana Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yoshliklarida ham o'sha dunyolarga rahmat bo'lganlari namoyon bo'lgan. Asosiy u kishini rahmat bo'lishlari albatta mu'minlarga rahmdil bo'lishliklari musulmonlarga bo'lgan. Alloh taolo Tavba surasining 128 oyatda shunday deb marhamat qiladi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Va tahqiq sizlarga o'zingizdan bo'lgan, sizning mashaqqat chekishingiz uning uchun og'ir bo'lgan,
sizni saodatga yetkazish uchun yetkazishga tashna bo'lgan mu'minlarga marhamatli, mehribon bo'lgan payg'ambar keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni mana bu yerda bir qancha sifatlari oyatda sanab o'tildi. Asosiy sifatlari u kishi marhamatli zot ekanliklari, xususan mu'minlar uchun marhamatli va rahmdilliklari mana shu oyatda bayon qilindi. Oysha onamizdan rivoyat qilingan bir hadisda u kishi shunday dedilar: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni bugun kuni juda xursand holatda u kishiga yo'liqdilar. Payg'ambarimiz xursand bo'lib turgan ekanlar. Sahobalar, onalarimiz juda zirak zotlar bo'lishgan. Darrov bu holatni u kishi shu holatdan chiroyli foydalanish, manfaat olish yuzasidan payg'ambarimizni ko'rib turib shu holatlarni: "Ey Rasululloh, meni haqqimga duo qiling" dedilar. Rasululloh qo'llarini ochib: "Ey Alloh, Oyshani o'tgan va kelajak bo'ladigan oshkora va maxfiy gunohlarini kechirgin" deb duo qildilar. Shunda Oysha onamiz xursand bo'lib ketdilar haligi duodan. Duodan xursand bo'lib ketdilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. "Duoim seni xursand qildimi Oysha?" dedilar. "Albatta xursand qiladi. Sizdagi zot meni haqqimga shunday duo qilasiz-u, men xursand bo'lmaymanmi?" dedilar. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki: "Allohga qasamki, bu mana shu senga qilgan duoyim, ya'ni uni oldingi-yu, kelasi maxfiy-yu, oshkor bo'lgan gunohlarni kechirgin deb qilgan duoyimni men har namozda ummatimni haqqiga qilaman" dedilar. Ana u kishi qanday o'zlarini ummatlari musulmonlar uchun rahmat, rahmdil zot bo'lganlari mana shu rivoyatdan ham ko'rinib turibdi. Zuho surasidagi "Va lasawfa yu'tika robbuka fatardo" oyat haqida Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu bu oyat haqida shunday degan ekanlar: Alloh taolo senga tezda seni rozi qiladigan narsalarni beradi. Senga shunday narsalarni beradiki, sen undan rozi bo'lasan degan oyatni tafsirida shunday degan ekanlar. U kishini rozi bo'lishliklari ummatlarini birortasi qolmasdan jannatga kirishi bilan bo'ladi degan ekanlar. Yana bir boshqa rivoyatda Muhammad sallallohu alayhi va sallamni birorta ummatlardan birortasi do'zaxda bo'lishi u kishini rozi qilmaydi deyilgan ekan. Undan tashqari yana rivoyatlarda keladigan bu rivoyatni mana suhbatlarda ustozlarimiz 2-3 marta qaytarib aytishdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan qilingan rivoyatda Nabi sallallohu alayhi va sallam har bir payg'ambarni shaksiz qabul bo'ladigan duosi bo'ladi. Barcha nabiylar o'z duolarini bu dunyoda qildilar. Men o'z duoyimni qiyomat kuni ummatimga shafoat bo'lishi uchun saqlab qo'ydim. U mening ummatimdan Allohga hech narsani shirk keltirmagan, shirk keltirmay vafot qilganlar uchun albatta yetguvchidir dedilar. Mana bu rivoyatda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ummatlariga qanchalik rahmat, qanchalik rahmdil, qanchalik mehribon bo'lganlarini ko'rib olsak bo'ladi. Shak shubhasiz qabul bo'ladigan duo. U duoni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlarini haqlarida qilmadilar. Suhbatlarda aytildi, boshqa nabiylar u duoni o'zlarini haqlarida qilishgan, ya'ni o'zlariga qarshi bo'lgan qavmlarini ziddiga qilishgan yoki o'zlariga bir narsa so'rab qilishgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlarini haqlarida qilmadilar. U kishi bilardilar bu duoni
qabul bo'lishligi aniqligini. O'zlarining ahli ayollari oilalarini haqida qilmadilar. Ummatlarini haqida qildilar. Biz mana shunday rahimdil, bütün olamlar uchun, musulmonlar uchun mehribon bo'lgan zotni ummatlar hisoblanamiz. Shu borada Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni o'zlarini ummatlardan tashqari boshqa butun dunyodagi borliqqa rahmatliklari haqida ba'zi bir misollarni Alloh qodir qilgancha keltirib o'tamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bomdod namozida uzoq qiroat qilardilar. Bir kuni kichkina bolani yig'isini eshitdilar. Shunda qiroatni qisqa qilib namozni tezda tugatdilar. Uni orqasidan buni nimaga bunday qilganlarini bayonini qilib, ana shu bolani yig'isi onasiga mashaqqat bo'lmasin deb qisqa oyatlarni, qisqa suralarni o'qiganlarini bayon qildilar. Bu mana bir kichkina bola va uni onasiga bo'lgan shafqat, mehrlari. Ko'chada yurib ketayotgan bo'lsalar, birorta ulovga otma, eshakmi, tuyami, u toqat qiladigan narsadan tashqari og'ir narsani yuklab qo'yilgan bo'lsa, shundan titroq bosib ketar ekan u kishini. Rahmlari kelganda. Hayvonot olamiga ham shunaqa rahmdil zot bo'lganlar. O'tgan suhbatlarda ustozlarimiz aytib o'tishdi. Sahobalar bir joyda bir qushni bolalarini olib uni o'ynashganda, u qush kelib Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning oldilarida tipirchilab o'sha bo'lgan holatdan shikoyat qilganday bo'lganda, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam buni bolalarimga kim tegdi? Kim buni bezovta qildi? Joyiga qaytarib qo'yinglar deganlar. U kishi hayvonot olamiga ham shunaqa mehribon zot bo'lganlar. Kechagi suhbatda ham aytildi, mana xurmo daraxtining to'nkasida minbarga chiqib xutba qilganlar, odamlarga va'z aytganlar uzoq muddat. Keyin bir ansoriy ayol o'zlarini duradgor xizmatkorlariga aytib minbar yasatib berganlar. Minbarga chiqqanlarda ana o'sha xurmoni to'nkasidan yig'i ovoziga o'xshagan tovush kelgan. U kishi tushib uni quchoqlab, agar shuni qilmaganimda qiyomatgacha shu holatda bo'lardi deganlar. Hattoki jamodat olamiga ham, jonsiz olamga ham rahmat bo'lganlar. Endi o'zlari bilan bo'lgan sahobalardagi munosabatlari haqida ham alohida suhbat bo'ldi. Men bu yerda bir kichkinagina hodisani eslab o'tmoqchiman. Badr jangiga borishadigan bo'lganda musulmonlarning soni 1000 ta odam edi. Lekin minadigan ulovlari kamida 300 ta edi. Shuni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har bir ulovga 3 kishidan minamiz. Navbat bilan minamiz. Ya'ni jangga ketishyapti. Bir kishi minib ketsa ham bo'ladi, lekin qolganlar piyoda yurib charchab qoladi. Shuni rioyasini qilib o'zlari aytdilar. Men bilan Ali va Abu Luboba bir ulovni minamiz dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tuyaga mindilar. U kishini navbatlari tugaganda hali ikkita Hazrati Ali ham Abu Luboba ham u kishini minib ketavering deganday qilib aytishdi. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam buni qabul qilmadilar. Qabul qilmasdan aytdilarki, sizlar ikkalanglar mendan baquvvatmassizlar dedilar. Men ham dedilar beriladigan ajrdan behojatmasman dedilar. Ya'ni sizlar ja unaqa baquvvatmassizlar, mani unaqa zayb demanglar deganday gap ham bo'ldi. Sizlar ham meninglar dedilar. Undan keyin ana shu piyoda yurganga beriladigan ajrdan men behojat emasman dedilar. Hammamiz bilamiz Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ma'sumliklarini, lekin ummatlariga o'rnak bo'lish uchun shu gapni aytdilar. Yana bir safarda sahobalar
bitələr aytdılar, mən qoyu soyaman dedilər. İkincilər aytdılar ki, mən terisini işləmən dedilər. Üçüncülər aytdılar ki, bu məsə mən onu pişirəverəmən dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onda mən otun terib gələmən dedilər. O kişi şunaqa zot dedilər. Sahabalar darrav aytdı, biz bunu özümüz qılamız. Yo'q, sizlar qilishingizdan bilaman. Menga u narsani qilishga hojat yo'qligini ham bilaman. Lekin Alloh taolo albatta o'zini sheriklarining ichida ajralib turishni yaxshi ko'rgan odamni yoqtirmaydi dedilar. Men ham buni yoqtirmayman dedilar. Bo'lmasa bütün olamga rahmat qilib jo'natilgan zotlar u kishi. Sahobalar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga shunaqa munosabatda bo'lishganki, buni ana shu Hudaybiyada sulh tuzgani kelgan mushriklarni nimasi vakili aytib bergan, qaytib borganda. Buni ham o'tgan suhbatlarda aytishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni tahoratlarini bir tomchi suv yerga tushmagan. Sahobalar shunaqa u kishini hurmat qilishgan. U kishining barakotlaridan nasibador bo'lishga harakat qilishgan. Shunaqa chiroyli munosabatda u kishini ulug'lashgan. Unga hojati bo'lmagan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bugun narsaga hojatlari yo'q o'tin terishga. Unga qo'yib ham qo'yishmaydi, lekin ummat uchun o'rnak bo'lish uchun o'zlari olib kelgan din, shariatni ta'limotlariga amal qilishliklari uchun shu narsalarni qilgan. Suhbatimizni oxirida aytadigan bir payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotlaridan bo'lgan bir misol, siyratdan bir holatni sizlarga keltirmoqchiman. Ya'ni bu aytib o'tilgan misollar musulmonlarimizdan, sahobalarimizdan bo'lgan, ko'proq hayvonot jamoat olamidan bo'lgan misol. Lekin bu misol payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga butun umr dushmanlik qilgan odam Abdullah ibn Ubay ibn Salul, munofiqlarning boshlig'i. U haqida o'tgan suhbatlarda mana Abdulazim domlamiz ham aytib o'tdilar. Umri bo'yi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelganlardan keyin u kishiga qarshilik qilgan. Qo'ldan nima yomonlik kelsa, qilishga uringan. Shu odam mana o'sha ifk payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning zavjai mutohharalari Oysha onamizga qilingan bo'xtonda ham shu odam boshliq bo'lgan. Bir jangdan keyin qaytishayotganda bitta ansoriy, bitta muhojir sahoba bir-birlarimdan talashib tortishib qolishganda ularning o'rtasiga tushib bir-biriga qayrab, ansoriyni muhojirga qayrab. Ha, bular mana bularga biz pul berdik, joy berdik, bularni bag'rimizga bosdik, nima qildi? Bular g'irt o'shib aytiladigan gapga to'g'ri keladigan, itingni boqsang o'zingni qopadi degan odamlar deb turib, agar Madinaga qaytib boradigan bo'lsak, Madinaga qaytib borganimizda aziz xorni chiqarib tashaydi deb o'zini aziz deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni xor deb vasf qilgan odam. Bunga o'xshagan holatlar juda ko'p bo'lgan. Shu Uhudda o'zining odamlarini olib chiqib ketgan, ya'ni jang bo'ladigan paytda qaytgan. Shu darajada payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga hattoki yo'liqqan paytida ham seni eshagingni nimasi menga changga azor beryapti, u bu qaysi imkoniyat bo'lsa payg'ambarimizga aziyat berishga harakat qilgan odam bo'lgan. Mana shu odam o'lim to'shagida endi vafot qiladigan payti keldi, o'zi ham bilib turibdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'sha munofiq badbaxti ziyoratiga keldilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelganlarida u kishidan iltimos qildi. O'ladigan vaqtim keldi. Meni bir ko'ynagingizni bering, o'sha ko'ynakda kafallashsin dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bunaqa yomonlik qilgan odamga ko'ynak tugul
Bundan kam narsani ham bermasliklari mumkin edi. Hozir birortamiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni o'rinlarda bo'lsak, buni ko'rgani ham bormasligimiz mumkin edi. Lekin Rasululloh bordilar. Ko'ynayni berishga ham rozi bo'ldilar. U Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni o'g'li musulmon bo'lgan, Abdulloh degan o'g'illari musulmon bo'lgan. Vaqtida kelib, shu aziyatlarni ko'rganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga agar xohlasangiz kallasini olib kelaman otamni degan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rozi bo'lmaganlar. Ota-onangga yaxshilik qil deganlar. Vafot qildi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga o'g'illari keldi. Hali aytilgan ko'ylagini bering. Otam janozasini o'qing dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rozi bo'ldilar. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu, hammamiz bilamiz, u kishi shiddatli bir jasoratli odam bo'lganlar. Yo Rasululloh, sizga Alloh taolo ularga namoz o'qishga, ularga istig'for aytishni man qilmadimi? Deb aytdilar. Bu sizga shuncha yomonlikni qildi. Chunki hozir namoz o'qiysizmi, janoza namozi dedilar. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Umar meni o'zining muholimga qo'y. Albatta men ixtiyor qilindim. Agar 70 dan ko'p ularga istig'for aytadigan bo'lsam, gunohlari kechirilishini bilganimda shuni qilardim dedilar. Bu oyat karimaga dalolat qilib aytdilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni istag'fir lahum aw la tastag'fir lahum in tastag'fir lahum 70 marra falan yaghfirallohu lahum. Ularga istig'for aytasanmi, istig'for aytmaysanmi? Ularga 70 bora istig'for aytsang, gunohlarini kechirilishini so'rasang ham Alloh taolo uni gunohlarini kechmaydi ularni. Munofiqlar haqida. Shunday Tavba surasidagi shu oyatga ishora qilib, agar 70 martadan ko'p aytsam, ularni gunohini kechirilishligini bilganimda shuni qilardim dedilar. Va uni janozasini o'qidilar. Janozasini o'qiganlardan keyin boshqa oyat nozil bo'ldi. Vala tusalli ala ahadi minhum mata abadan. Vala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ulardan birortasi o'ladigan bo'lsa, abadul abad ularga janoza namozi o'qimagan, ularni qabrini ustida turmagan. Albatta ular Alloh va uning rasuliga kufr keltirgan va fosiq hollarda vafot qildilar deb munofiqlarga janoza o'qishni man qildi shundan keyin. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oyatda u kishiga ixtiyor berilganligi uchun ularni haqqiga duo qilish, janoza namozi ham duo hisoblanadi, ularni gunohini kechirilishini so'rashlikka o'zlari shuni ixtiyor qildilar. Bu nimaga dalolat qiladi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni rahmdil zotliklariga dalolat qiladigan narsa. Ya'ni Alloh taolo ixtiyor qildirib qo'ydi. Ya'ni istig'for aytmasang ham mayli dedi, lekin ular istig'for aytishlikni ixtiyor qildilar. Mana shunday zot bo'lganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Olamlarga rahmatlilari ana shu holatda bo'lgan. Afsus, bugungi kunimizda musulmonlarni qalbini larzaga soladigan, ularni xafa qiladigan, ularni xotirjamligini yo'qotadigan hodisalar bo'lib turibdi. Lekin biz ummat o'laroq, butun olamlarga rahmat bo'lgan payg'ambarni ummati o'laroq u kishiga ergashishligimiz kerak bo'ladi. Bu degani payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni haqorat qilgan odamlarni kechiringlar degani emas payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga o'xshab. Chunki u haq
Peygamberimizin hakları keçirişli. Biz ümmet o kişini himoya qilishlik, o kişiga nusrat berishlik bizning bo'ynimizdagi burchimiz. Nusrat berishlik mana bugungi kunda holatda dunyoda har xil noroziliklarni bildirish, ularni iqtisodiy nuqtai nazardan aloqalarni uzish bilan bo'lyapti. Bu ham o'sha nusratni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni zotlarini muqaddas bo'lgan musulmonlar uchun shaxsiyatlarini himoya qilish. Asosiysi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e irgeç bilen buladı. O kişinin şeriatlarda müstakim bulup, müstahkem buluş bilen buladı. Uzat sallallahu aleyhi ve sellem'e sünnetlerine irgeçip, onge amal kılış bilen buladı. Bu nesege Müslümanlar hiç kaçan razı bulmaydı. Lekin narazılığına hem şeriatke muvaffak, tinç yollar bilen ızhar kılınışlığı bizden talep kılınadigan halat hesablanır. Allah Teala eşitkallarımızga amal kılmalıyına hammamızga nasip eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ne siratlarını, sünnetlerini yaxşı organıp, ümmet olarak o kişini allardaki, o kişini bizni boynumuzdaki, ularga bo'lgan nisbeten bo'lgan haklarını ada kılıp barıştı Allah Teala. O ziyordamçı bolsun. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu.